Jigar, mana shu sigirni yangamga shunaqa bosib berayotgan joyi, lekin yangam maza qilib sovadi. Qachongacha sizni sovadi, bir sigir ham sovsin. Ertalablar dadam bilan enamga shunday sutchasidan berib, ha? Faqat sizga jarashadi bu. Man shunaqa sigir olaman deb turib, beda somonlarni shunday tilichkalab uyib qo'ygansiz. Jigar, buni qarang, jelinlarni turishini sutga to'lib. Bu аккуратный bog'ilgan, qarang, ranglari top toza, urilmagan, turtilmagan. Bunaqasi faqat sizga jarashadi. Bolachasini qarang, bolachasi ho'kizcha. Bir 4 oydan keyin kontraktga shunday soat to'layveraverasiz. Jigarlar, xuddi shunaqa mollar uchun atalgan maxsus molxonalar yasab berish xizmatimiz bor. Narxlarimiz o'ta arzon narxlarda O'zbekiston bo'ylab qurib beramiz. Har qanaqa stilda molxona, uyni tomi, qo'yxona, xullas, metall konstruksiya bo'yicha hamma narsani qurib berish imkoniyatiga egamiz. Pastda raqamlarimizni qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarimiz mana rasmlarda ko'rishlaringiz mumkin. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, do'stlarga, yaqinlarga jo'natib qo'ying. Kommentariyada iliq fikrlaringizni qoldirasiz degan umiddamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoni oxirigacha ko'rishni unutmang.